Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, men Jumayoz G'ofurjon sizlarga pedagogika nazariyasi va tarix haqida qisqacha bayon qilib keltirib o'taman. O'zlaringiz kommentariyaga kirib like bosishni unutmanglar. Bugungi mavzumiz 6-mavzu. 6-mavzu shundan iborat: 14-asr o'rtalari, ikkinchi yarmi hamda 16-asr boshlarida Mo'g'ul nahrida ta'lim, tarbiya va pedagogik fikrlar va uning rivoji haqida gaplashamiz. 4 ta rejamiz bor. Birinchi rejamiz Mo'g'ul nahrida Amir Temur tomonidan markazlashgan davlatning barpo etilishi va uni ilm, fan va madaniyat sohasiga qo'shgan hissasi. Ikkinchisi esa Mirzo Ulug'bek pedagogik fikrlar va qarashlari, ilm, fanga doir insonparvarlik xizmatlari Ulug'bek davri. Uchinchisi esa Alisher Navoiyning asarlari, insonparvarlik va tarbiyaga oid masalalari. To'rtinchisi Zahiriddin Muhammad Boburning pedagogik fikrlari. Amir Temur davrida ilm, fanning oltin davri bo'lib hisoblanadi. Amir Temur 1336-1405-yillarda yashab ijod etgan buyuk Alloh hukmdor hisoblanadi. Sohibqiron bobomiz juda ko'p bilimlar va ilmlarga ega bo'lgan. U matematika, riyoziyot, falokiyat va tibbiyot, arab tillarini juda yaxshi bilganligi aytiladi. Amir Temur bobomiz Ibn Xaldun turk xalqlarini asarlari haqida ham juda yaxshi taassurotga, bilimlarga ega bo'lgan. Amir Temur nafaqat falsafiy, badiiy yoki dunyoviy ilmlarni ham yaxshi va chuqur o'zlashtira olgan buyuk zot bo'lib hisoblanadi. Amir Temur ulamolarni va fozil insonlarni juda yaxshi ko'rgan va hurmat qilgan, ularga katta ehtirom ko'rsatib saroyiga olib kelgan va ularga ba'zi bir odamlardan himoya qilish maqsadida ularni hurmat qilib himoya qilgan. Amir Temur davlati Samarqand, ya'ni Amir Temur poytaxti Samarqand bo'lib hisoblangan. Samarqand mejiz tanlamagan, u yerda ilmli va fozil insonlar, ulamolar va arablardan kelgan olimlarni bir joyga to'plab yig'gan va ularni rus olimlari bilan birgalikda o'rgangan. O'sha davlatlar bilan aloqalarni keyin o'rnatgan. Amir Temur davrini xronologik bosqichlari. Amir Temur 1370-1405-yillarda hukmronlik qilgan. Mirzo Ulug'bek bobomiz esa 1409-1449-yillarda hukmronlik qilgan. Madrasa qurilishi esa 1417-1420-yillarda boshlangan. 1441-1449-yillarda Mirzo Ulug'bekning rasadxona faoliyati boshlanadi. O'sha rasadxona faoliyati birinchi astronomiya, ikkinchi tibbiyot, uchinchi matematika va oxirgisi riyoziyot fanlari o'rganilgan. Birinchi astronomiyada 1018 ta yulduzni o'rganilishi, bu birinchisi. Ikkinchisi matematikada 9 sonli kasr sonlarni o'rganilishi va uchinchisi tibbiyotda zirhajai xorazmiyani o'rganilishi va oxirgisi geografiyada dunyo xaritasining yaralishi. Ketdik. Mirzo Ulug'bek davri ilm fanning uyg'onish davri bo'lib hisoblanadi. Mirzo Ulug'bek 1394-1449-yillarda yashab ijod etgan astronom va matematika sohasida buyuk ko'rsatgan jasorat va ilm faniga katta hissa qo'shgan. Mirzo Ulug'bek bobomiz matematika, fiqh ilmi, riyoziyot, falokiyot, astronomiya sohalarini mukammal bilgan va o'z davrining qudratli hukmdorlaridan biri bo'lgan. U ko'plab qo'lyozmalari bizgacha yetib kelgan va ayrimlari esa yetib kelmagan. O'sha davrda ko'plab ulamolar va fozil insonlarni yig'ib, u ham ko'plab ilmlar va ilmlarni o'rganishga harakat qilgan. O'sha paytda maxfiy hujralar bo'lgan. Maxfiy hujralar soni 50 tadan bo'lgan. Maxfiy hujralarga yiliga 100 ta talaba, yoshlar qamrab olingan. Maxfiy hujralar 4 qismga bo'linib o'rganiladi. Bilamiz, madrasa, keyin hujraxonalar, keyin madrasa, masjidlarga bo'linib o'rganiladi. O'sha maxfiy hujralar kichik burchaklardan iborat xona-xonaga bo'lib o'rganilgan. Keyin
Qurilishi esa madrasani 2 qavatli, 4 ta gumbazdan iborat 2 xonali qilib birinchi qurilgan. O'sha yerda ko'plab yoshlar va talabalar yetishib chiqqan. Birinchi o'rganilgan talabalardan biri Abdurahmon Jomiy. U ham shoir, ham alloma bo'lgan. Ikkinchisi esa Vali ibn Zaki bo'lib, u ko'plab Naqshbandiya tariqasining shayxi bo'lgan. Keyingisi esa Alisher Navoiy, shoir hamda buyuk olim. Aziz obunachilar, bugungi sizlarga o'tmoqchi bo'lgan darsimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Hammaga rahmat. Like bosishni unutmang.